Mana bahorning ilk kunlarida biz 8-mart Xalqaro xotin-qizlar bayramini nishonlaymiz. Bu bayram bilan barcha ayollarni chin qalbimdan tabriklayman. Qizlarim, aziz onajonlar, aziz ustoz ayollar, doimo sog' salomat bo'linglar. Marhamat, bugungi ertaligimizni tinglab tomosha qilinglar. Osmonning bag'rida botdi, quyosh ham olamga mehrla boqdi. Bog'dagi lolalar, gullar assalom. Mehribonim ustozlar, sizga assalom. Assalom ey go'zal feruza osmon. Assalom mehmonlar, aziz ustozlar. Kamtarin davrada mehmonsiz bugun. Sizga ehtiromla egiktir boshlar. Bag'arsan zaminni gulatgan ziyosan ayol. Jam tashbihlardan kiydirib libos. Xato qildim izlab, qiyos ehtimol. Yuraklarga ilhom bergan mulisa. Asli o'zingsan-ku mo'tabar ayol. Bedor tunlaringni tonglarga ulab. Allangda olamga tilaysan tinchlik. Dunyoni avaylab asraguvchisan. Duosi ijobat o'zingsan kuchli. Dunyo go'zalligi sen bilan ayol, ta'rifingni izlab topolmas xayol. Qay biri ta'rifing kuylayin olar, sen buyuk ayolsan, sen buyuk ayol. Sochlari timqora misli shalola, so'zlari bol asal, jism gullola. Bog'dagi yagona bir dona lola, sen buyuk ayolsan, sen buyuk ayol. Ko'zdagi sevinching sevgidan darak, baxt iqbol timsoli sensan ku malak. Armonli dunyoning armoni halak, sen buyuk ayolsan, sen buyuk ayol. Ayol sen iymon va poklik timsoli, sadoqat ramzisan, sevgi visoli. Bepoyon dunyoga ona misoli, sen buyuk ayolsan, sen buyuk ayol. Xonadonlarimiz farishtasi, oila qo'rg'oni va fayz bag'ishlovchi. Biz farzandlarni oq yuvib, oq tarab, voyaga yetkazuvchi, yaratganning tengsiz mo'jizasi bo'lgan ayol zotini ulug'lash uchun yig'ildik. Yuragimizdagi eng nozik, yuksak tuyg'ularni ifoda etgan holda bahorning ilk shodiyonasi, go'zallik va nafosat bayrami 8-mart Xalqaro xotin-qizlar kunini nishonlash uchun yig'ildik. Muborakbod etamiz. To'lingiz hamisha baland, umringiz uzoq, xonadoningiz tinch, oilangiz to'tuv, rizq nasibangiz ziyoda bo'lsin. Aziz ustozlar, muqaddas ayol deb nomlangan bayram dasturimizga xush kelibsizlar. Marhamat, ertaligimizni tinglab tomosha qilinglar. Üç petir yaptım zireli, biri-birinden şireli. Üç petir yaptım zireli, biri-birinden şireli. Yürün bağa gireli, yürün bağa gireli. Kızıl gülleri tireli, kızıl gülleri tireli. Naz bilen aheyya, usulu bilen ibiya. Naz bilen aheyya, usulu bilen ibiya. Okşatıp, redideni kakşatıp. Nan yapaman okşatıp, redideni kakşatıp. Enem açsam etmiydi, enem açsam etmiydi. Tandıra boyum yetmiydi, tandıra boyum yetmiydi. Naz bilen aheyya, usulu bilen ibiya. Naz bilen aheyya, usulu bilen ibiya. Buning javobi bitta. Onalik mehridir. Bir baktı yük etti, ötü yaktı yük etti. Hay hay ne cevahir, zar etti yük etti. Bir baktı yük etti, ötü yaktı yük etti. Hay hay ne cevahir, zar etti yük etti. Bir baktı yük etti, ötü yaktı yük etti. Hay hay ne cevahir, zar etti yük etti. Hay hay ne cevahir, zar etti yük etti. Guldek bizagan, o'ynab kech qolsa, yo'qlab izlagan onamiz vatan. Yashnab
nishon bo'ladi. Ayolning xonadon farishtasi deb ta'riflashining boisi ham shundadir. Ayolning ona zotiga xos fazilatlarini sanab ado etib bo'lmasa kerak. U o'z nomi bilan avlod davomchisi, go'zallik timsolidir. Gulzor chamanzor emish, bog'da sayrasa bulbul, olam guliston emish. To'satdan bir kun yurtni, to'rt tomondan yov bosdi. Payhon etib ekinni, xalqni qatl etibdi. Xalqqa bir ayol qilib, omon qolish xohlarmish. O'g'il qizini quchib, farzandiga jonin berarmish. Bosqinchi shoh ayolni sinab ko'rmoqchi bo'ldi. Uni tirik qoldirib, o'g'lini qatl etmoqchi bo'ldi. Bolang qasdini olar. Uyib olsam o'ng ko'zing, bolang sog' omon qolar. Ishonaver chin so'zim, menga ko'zim kerakmas. Hamon uyib olishdi. Ona churq etmagani ko'rib hayron qolishdi. Omonlik, baxt, saodat, xonadonlaringizga fayz baraka tilaymiz. Kun botmaydi, oy chiqmas. Sarishtali joy chiqmas. Erkaklardan boy chiqmas agar ayol bo'lmasa. Kelgin gülüm erkelegin bağ bulayım Sözlerin Kelgin gülüm erkelegin bağ bulayım Sözlerinden şifa kapıp sağ olayım Yaratuvchisi, ona eng mo'tabar, eng muqaddas zot, butun dunyo unga ta'zim qilguvchi, axir onalardan boshlanar hayot. Bo'yinga, tishiga, hatto sultonlar. Sochingning toriga bog'langan jonlar, ayolga, vafoga qo'yilgan haykal, qat to'kib turibdi mashhur Toj Mahal.